Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Sizlarni Oʼzbekiston Respublikasi Prezidentining matbuot xizmatining navbatdagi brifingida ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Avvalo, o'tgan haftada bo'lib o'tgan tadbirlar bilan sizlarni tanishtirib chiqamiz. Dasturdagi, demak, obyekt bu texnopark edi. Bu joyni mamlakatimizda iqtisodiyotni sanoatlashtirishga qaratilgan ishlarning industrial transformatsiya namunasi deyish mumkin. Bilasizlar, bu yerda sobiq Toshkent aviatsiya zavodi bo'lardi. Oxirgi paytlar uning bloklari tashlandiq holga kelib qolgan edi. Hozir ko'rsangiz, havasingiz keladigan bir yirik industrial obyektga aylantirilgan texnopark va birorta bir rivojlangan davlatlardan qolishmaydigan yangi texnologik jihatdan ham industrial jihatdan ham markazga aylantirilgan. O'tgan hafta ishga tushirilgan prezidentimiz borgan 4 ta korxonaning o'zidayoq 1000 dan ziyod yangi ishchi o'rinlari yaratilgan. Hali oldinda yana ko'plab loyihalar bor. Umuman olganda bugungi kunga qadar texnoparkda ishga tushirilgan 10 ta loyihada jami 4,5 ming kishi ish bilan ta'minlangan bo'lsa, yilning oxirigacha ishga tushadigan yana 7 ta loyiha doirasida qo'shimcha 2,5 mingga yaqin ish o'rni yaratiladi. Qo'shimcha 2026 yilga borib texnoparkda ishlayotganlar soni 10 mingdan oshishi kutilmoqda. Fursatdan foydalanib yana bir narsani aytmoqchi edim. Bizni ko'rib turgan ota-onalar, maktablar, oliy o'quv yurtlarini rahbarlarga shunday bir tavsiyamiz bo'lardiki, shu korxonalarga, demak, turli xil ekskursiyalar tashkil etib, yangi O'zbekistonda bo'layotgan transformatsiya jarayonlarini, xususan texnologik rivojlanish jarayonlarini o'zlari guvohlari bo'lishi mumkin. Mana shu obyektlarga borib, bizlar o'zimiz tomonimizdan kerak bo'ladigan barcha yordam va tashkiliy ishlarni tashkillashtirib berishga tayyormiz. Umuman olganda, menimcha, agar yoshlarimiz ko'proq mana shunaqa obyektlarga borib tursa, texnologik nuqtai nazardan yuqori darajadagi obyektlarga, shunga yarasha ularni mana shu sohalarga, innovatsion sohalarga qiziqishlari ham oshadi deb o'ylaymiz. Davlatimiz